Assalomu alaykum, hurmatli Uzak News kanalining ko'ruvchilari. Mana hozir tushku aqcha almashtiruv bog'lari bilan tanishib o'tamiz. Bu yerda Baytushin banki. Rubl kichini o'sib tur. Dollar 83,5, rubl bo'lsa 1.19. Bu Ayl bank. Hozir Jalobod shahridan tortib o'tamiz. Eco Islamic bank. Keremet bank. Dollar 83,5, rubl 1.19. Dollar 84,85, rubl bolsa 1.19 va 1.35. Dollar 84,5, 85,5, rubl bolsa 1.19 va 1.35. Bu Finka bankda. Do'stlar, bizning kanaldan alıstavastan like jana podpiska bo'lin bosib qo'yingizlar.